Bittasi uxlaganda og'zini ochib uxlaydi. Tez tez tomog'i og'rib qoladi. Xurrak o'tadi keyin. Necha yosh bola? 3,5 yosh. Oldin ham lor vrachga ko'ringanmisizlar? Ha, ko'rsatganmiz. Bu yoqqa olib Adenoidni kelib adenoid uchinchi bosqichiga. Aytishganda adenoid. Xo'p, bularda demak adenoid uchinchi daraja. Quloq, chap quloqda suyuqlik bor ekan va mana anginasini ko'ryapmizki, kattalashganini. Odatda bu mana bu ravoq deyiladi, mana shu chegarasida bo'ladi. Mana quloqda ham suyuqlik bor ekan. Qani, mana bemorimizni operatsiya stoliga oldik. Xudo xohlasa hozir operatsiyalarni siz bilan bo'lishib boramiz. Mana bemorimizda operatsiyamiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi xudo xohlasa bemorimiz burundan erkin nafas oladilar va eshitishlari yaxshilanadi. Salomat bo'ling.